San'at. San'at Safet. Rasmo tabrik. Muborak bo'lsin, rahmat, ko'z tegmasin. Yonidagi Hoji Nosir bobommi? Ana bacha, olti aytgan bola bor-ku. Ana shu. Muborak bo'lsin. Ey, olyapti qara. Ana. Hozir mana bu yerdan ketdi-ku. Ey, qizil forma. Ha, do'ngida chiq va tekis. Ha. Yuradi. Yozuv bor-ku, oq, shuni o'chirib chiqib ko'rasan. Ha, Ruslan aka telefon qilib kelibmi? Kelmabdi u, keldirangmi yo'qmi deydi. Kelmagan ekan. Yo'q. Ha, zavodiy qilib chiqizsinmi? Ha, shuni chiqib chiqib ketsin. Ketdi. Almashdim otdi. Ha, ko'p bilan keldi-da. Ha, Deniz Chavandoz 150 so'mga chiqdi. Chori polvon Xoliqov. Otni rahbari, otni laqabi Baxmal. Tabrik. Deniz aka tabrik. Deniz Chavandoz 150 somon. Chori polvonning oti bilan otni laqabi Baxmal. Falontak bayroq. Ha? Qafush mana ezdagi Hoji Salom mulla bobomizni hamma taniydi. Mini stadion rahbari. 100 somon kissasi narigi bayroqqa borasan. Akam uyda turib telefon qilyaptilar. Yo'q, ketdim, o'ttimga keldim deb. Ziyorat qildim. Ketdim dedim. Ya, tomosha qilib, shu yerda o'tiraman. O'tini olib ketaman, olib keldim. Otlar, tashqarida turgan otlarni hammasini qo'raga tayinlab qilamiz, katta solim qo'yamiz. Chekkadagi otlar e'lon qilyapti, bekovlar, to'ydorlar katta solim qo'yamiz. Marhamat. Hozirgi qo'yilgan solim Mershod to'ydorning bobosi Hoji Salom mulla bobomiz sentrda. Meni stadion rahbari to'ydorlarning bobosi kissa qo'yyapti, somon pul baland. Aka. Pulni moshindan olasan. Hoji bobom shu yerda. Otabek Chavandoz o'zini oti San'ati Safid bilan 100 somon pul bir kunlarga chiqdi. Hamma ko'rdi. Tabriklaymiz Otabek Chavandoz. Baxtiyor Chavandoz Asayot. Tabrik. Boya digar tabrik. Raftimi. Baxtiyor